A373 M39 avtomobil yo'li Guliston, Bo'ka, Angren, Qo'qon, Andijon orqali O'sh avtomobil yo'lining Qamchiq dovondan o'tgan qismi 171-294 kilometrlar oralig'ida ham qor yog'moqda. Avtotransport vositalari ikki tomonlama xavfsiz harakatlanishi uchun yo'llarni qordan tozalash ishlari olib borilyapti. Ijodiy guruhimiz Avtomobil yo'llari qo'mitasi matbuot xizmati bilan hamkorlikda Qamchiq dovonida transport vositalarining xavfsiz harakatini ta'minlash borasida olib borilayotgan ishlar bilan tanishmoqda. Aynı dakikalarda muhbirimiz Mehroj Darxonov jonli efir orqali xabar beradi. Assalomu alaykum studiya. Avtomobil yo'llari qo'mitasi tarkibidagi Qamchiq avtoyo'l xususlashgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi tomonidan Qamchiq davonining 100 kilometrdan ortiq yo'llariga xizmat ko'rsatadi. Ayni hozir butun Qamchiq davoni qor bilan burkangan. Ayni shuning uchun ushbu yo'llarni tozalash hamda qordan tozalash, avtotransport vositalari xavfsizligini ta'minlash maqsadida Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi jamoasi ushbu yo'llarda bugungi kunda mehnat qilmoqda, ya'ni yo'llarni qordan tozalamoqda. Mani yonimda hozir ayni mana shu Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasi rahbari o'rinbosari Odiljon aka. Odiljon aka, hozir biz mana shu Qamchiq avtoyo'l unitar korxonasi jamoasi tomonidan olib borilayotgan ishlarni biz guvohi bo'lyapmizda. Ayni kecha yoqqan qor qanday ishlar amalga oshirildi? Mana shu transport vositalarining harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida shu haqida ma'lumot bersangiz bizga. Qamchiq dovon orqali o'tgan 73 Toshkent o'sha avtomobilni Qamchiq dovonidan o'tgan qismida 4-dekabr kuni ertalabdan boshlagan qor mana hozirgacha davom etyapti. 138 dona mashina mexanizmlar jalb qilingan. Biz hozirgi kunda Qamchiq yo'lda beto'xtov transport uzluksiz harakati tashkil qilingan. Buning uchun jalb qilingan kuch vositalar, barchasi ishchi xodimlar, 1000 ortiq ishchi xodimlar jalb qilingan. Shular bilan birgalikda to'xtovsiz ish jarayonini olib boryapmiz. Hozirgi mana soat 10 dagi ob-havo ma'lumoti -6 daraja sovuqni tashkil qiladi. Ko'rinish masofasi 1.5 ming metr tashkil qiladi. Havoning namligi 73%, qor qalinligi meteor maydonchada 62 santimetr. Tog' yonbarg'ida 125 santimetr qalinlikda qor tashkil qiladi hozirgi kunda. Mana shu Qamchiq davonida nechta bo'lim bor? Ular ayni mana shu yog'ayotgan qorni, ya'ni transport vositalarining harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida qanday ishchi kuchi jalb qilinadi? Ishlar nechta mendada tashkil qilingan? Mana shular haqida ham bizga ma'lumot bersangiz. Qamchiq davonida 10 yo'l bo'limi tashkil etilgan. 10 yo'l bo'limini bazasida tarkibida 14 mexanizatsiyalashgan guruhlar tashkil qilganmiz. Har bitta yo'lni qismi o'sha mexanizatsiyalashgan brigadalarga biriktirilgan punktlarga uzluksiz, to'xtovsiz sutkan davomida faoliyat olib boramiz. Biz asosiy vazifamiz yo'llarda beto'xtov transport vositalarining xavfsiz harakatini ta'minlab berish. Mana hozir ko'rib turganingizdek, biror marta yo'lda hech qanaqa to'xtash holatlari sodir etilmadi. Mana shu zamonaviy qudratli texnikalar, to'g'rimi? Mana shular yordamida yo'llar har 3 soatda boyagi yuqorida siz aytib o'tgan o'sha navbatchilik qismlaridan ma'lumot olinib, ushbu texnikalar jalb qilinadi. Albatta shunday. Har bitta mexanizatsiyalashgan punktlarimizda, guruhlarimizda rahbar xodimlar biriktirilgan, mas'ul xodimlar yo'ldagi o'sha yo'l qismidagi holatlar to'g'risida markaziy dispetcherlik nuqamizga axborot ma'lumot berib turiladi. Axborot almashuv tashkil qilingan. Shu bilan birgalikda hamkorlikdagi Qamchiq dovonida faoliyat yuritayotgan korxonalar bilan birgalikda doim ish tashkil qilamiz. Mana shu ishlarni tashkil qilish jarayonida mana shu transport vositalari harakat xavfsizligini ta'minlashda foydalaniladigan zaxiralarni qancha zaxira to'plangan? Chunki biz mutaxassislardan ma'lumot oldik, havo harorati har 3 soatda o'zgarar ekan, to'g'rimi? Albatta, bu Qamchiq dovoni o'ziga xos ob-havo iqlim sharoitiga ega joy. Har soat 3 soat emas, har minut, 10 minut, 5 minut davomida ham ob-havo iqlim sharoiti o'zgarib qolishi mumkin. Birdaniga shamol turadi, bo'ron boshlanadi. Shuning uchun
bizde kışkı mevsim için yeterli derecede kum tuz zahirası, yakılgı zahirası, azı okat, kıyım, kışkı mahsus kıyımlar temillenge hamaga, zemir yaratılgen. Barçı şaraitle yaratılgen demek. Barçı şaraitle yaratılgen, bana gelgüsü de görüyoruz hala. İşçilerimizi yaratılgen şaraitlerini hem görüyoruz. Üçü mehal ısı okat, tüngü peyitlerde işleyen peyitlerimizde, tünde hem ısı okatmanı temillenge iş kadınlarımız. Adıla ki ben şu davan poytaxtni vodiy viloyatlari bilan bog'laydi-da bevosita, to'g'rimi? Albatta. Aynan shuning uchun ham bu harakat xavfsizligi doimiy ravishda davomiy bo'lishi kerak. Bir kunda necha transport vositalari harakatlanadi mana shu yo'lda? Ushbu dovon orqali o'tgan yo'l qismida 33 ming so'm donagacha bir sutkasida yozgi paytlarda 40 ming 42 ming donaga ham sutkasiga avtomobil qatnovi kuzatildi. Rahmat. Odil aka bergan ma'lumotingiz uchun eslatib o'tamiz. Bugungi suhbatdoshimiz Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashgan yo'llardan foydalanish uy-tart korxonasi rahbari o'rinbosari Odiljon aka bo'ldilar. Bergan ma'lumotingiz uchun rahmat. Rahmat sizga. Rahmat. Hay